Assalomu alaykum bolajonlar. Bugungi mashg'ulotimizda biz katta kichik tushunchasini o'rganamiz. Aytinglarchi bolajonlar, qaysi buyum katta? Tarvuz kattami, to'pmi? Albatta tarvuz katta. Endi-chi, havo shari kattami, baliqmi? Judayam to'g'ri, havo shari katta. Portfel kattami yo bantikmi? Bantigimiz kichkina albatta, portfelimiz esa katta. Daraxt kattami, kaskami? Albatta daraxt katta. Qo'lqop kichikmi yoki kalitmi? Judayam to'g'ri, kalit kichik. Qaysi buyumimiz kichik? Judayam to'g'ri, yulduz kichik. Mana bu tasvirlardan qaysi katta? Olmami, chupa-chupsmi? Judayam to'g'ri, olma katta. Konfet kattami, buterbrodmi? Buterbrod katta, albatta konfetimiz kichkina. Quyidagi buyumlardan qaysi katta? Judayam to'g'ri, koptok katta. Banka kattami? Shkafmi? Qaysi kichik? Albatta banka kichik. Bu yerdan esa-chi, qaysi katta? Albatta yostiq katta. Choynak kattami, koptokmi? Judayam to'g'ri, albatta choynak katta. Bu yerdan esa-chi, sabzavotimiz kichikmi yoki uymi? Albatta sabzavotimiz kichkina, judayam to'g'ri. Ushbu tasvirlardan qaysi kichik? Albatta qulupnay kichik. Judayam to'g'ri. Ushbu tasvirlardan-chi qaysi katta? Albatta. Qani. Albatta muzli uy katta. Judayam to'g'ri. Barakalla bolajonlar. Ushbu mashg'ulotimizda biz sizlar bilan katta va kichik tushunchalarni o'rgandik. Xayr, uchrashguncha. Keyingi mashg'ulotlarimizgacha sizlarga omadlar yor bo'lishini tilab qolaman.